Assalomu alaykum, Humoyun Uz kanalining doimiy kuzatuvchilari, avtomobil ishqibozlari. Barchangizga xayrli kun. Samarqand mashina bozoriga yetib keldim. Inshaalloh bugun Humoyun Uz kanali uchun Samarqanddan turib avtomobil narxlarini ko'rsatib boraman. Yaqinlar Navoiyda ko'rsatilmagan avtomobillarni Samarqanddan turib, xudo xohlasa, inomarkalarni ko'rsatib borishga harakat qilaman. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring, bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar shu yerda подписаться va so'ngra qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi videolar chiqishi bilan birinchilardan bo'lib xabar topasiz. Xudo xohlasa, yaqinlar Samarqand juda ham issiq, lekin qaytish yo'q orqaga, qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Barchangizga yaxshi kayfiyat, har bir inson eng zo'riga loyiq. Biz boshladik. Humoyun Uz kanali uchun yo turaversin, aka. Yili 2012, Samarqand mashina bozori. Краска lar toza ekan, 108, mashina расход yo'q, aka, buni. Коробка ходовой ishlari yo'q. Muammo yo'q. Xo'p, to'rtinchi поколение gazda qo'yilgan avtomobiliga 48 ming yurgan ekan mashina. Lekin ko'rinishdan свеж turibdi. To'rtta yangi balon саказка. Ichki salon bitta ko'rsatarsam, yo bismillah. Xo'p, polga tashlangan mexanik коробка, audio sistema 48 mingmidi? Bagajni tosh ko'rsataveraman, lekin mashina свежий turibdi ekan, yaqinlar. Mana ko'ringlar bitta. Samarqand mashina bozori, havo juda ham issiq, lekin taslim bo'lish yo'q. Xudo xohlasa, to'rtinchi поколение gaz запаска bilan домкрат ключа, choklarning holati ham yaxshi holatda. Aka, narxi nechi pul? Kelishtirib beradigan pulingiz. 8,5 bo'lsa beraman. 8,5. Bozorga nechi pulga bermadingiz? 8 mingga bermayman hali. 8 mingga. Nomeringiz? 90lik. 90lik. 159. 159. 57 57. 57 57. Humoyun Uz kanali uchun Samarqand mashina bozorini ko'pi so'ragan. Yili 2015, краска lar toza ekan avtomobil. Mashina расход yo'q, aka, buni. Коробка ходовой ishlari yo'q. Noyemaydi. Xo'p, to'rtinchi поколение gazda qo'yilgan, расход lar yo'q deyapti. Xudo xohlasa, telefon qilib tekshirtirib bemalol gaplashib bolalar holati. Ichki salon bitta ko'rsatarsam, чехол poli qilingan mexanik коробка, Tesla магнито, 174 ming yurgan, video registrator hammasi qo'yilgan ekan, tayyor. Faqat olib minadigan joyidan. Aka, narxi nechi pul buni? Bitta bagajdan ochsa yaxshi, mejigalar qo'yilgan, tayyor. Gaz balon, yo bismillah, запаска balon, choklarning holati. Narxi nechi pul so'rayapsiz? Kelishtirib ayting beradigan pulingiz. 8 kelishamiz. Hozir nechi pulga bermaysiz? Bozorga nechi pulga bermaysiz, aka? 7000 so'rab ketib beraman. 7000. Variant ham berasizmi? Yo'q, variant. Variant yo'q. Nomeringiz? 95lik. 95lik. 628. 628, ayting. 3 06. 13 06. 06. Naqdga bo'lsa kelishamiz. Bola o'ziga telefon qilaveradi. Bo'ldi, aka, xo'p. Humoyun kanali uchun yaqinda Samarqand mashina bozorida Onix 2023, краска lar toza ekan avtomobilni Samarqand mashina bozoridan. Xo'p, to'rtta yangi balon, Сакайтская da tepada люк lar ham bor. Yo bismillah, xo'p, poliga tashlangan. Pulda multimediasi, 19 ming yurgan, salonlar holati. Onix ishqibozlari, xudo xohlasa foydali bo'ladi degan umiddaman. Onix hali benzinda Premier. Aka, narxi nechi puldi buni? 14 ming. Bozorga nechi pulga bermadingiz? 13 mingga bermadim. 13 mingga. Variant ham beraveramizmi? Yo'q, naqd pulga. Naqdga. Barter boshqa avtomobil? Barter qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Cobalt Gentra. Xo'p, bo'ladi. Nomeringiz? 99. 99lik. 735. 735. 11 15. 11 15. Humoyun Uz kanali uchun Samarqand mashina bozori, Cobalt ishqibozlari 2023, краска lar toza ekan avtomobilni. Hali hop propalar qo'yilgan. Yaqinda Samarqand juda ham issiqligi uchun aka bemalol mashina ichida konditsioner yoqib o'tiribdi, mashina yoqib qo'ygan. Tayyor. To'rtta yangi bo'lib taqilgan avtomobilga. Assalomu alaykum. Yurgani qancha edi, aka, buni? 55 ming. 55 ming. Чехол puli qilingan, avtomat коробка, Tesla monitor hammasi qilingan. Qo'yilgan. Yag'ini bilasiz. Bo'ldi, bitta bagajdan ochib yuboring, aka. Ko'ringlar, Cobalt ishqibozlari. Yo, bismillah. Mashina propalar qo'yilgan, choklarning holati ham tiniq holat turibdi. Cobalt so'ragan 2023. Aka, narxi nechi pul ekan buni? 11 ming, aka. 11 ming. Bozorga bermagan narxingiz? 10 700. 10 700. Variant ham beramizmi? Nomeringiz? 90lik. 90lik. 451. 451. 19 99. 19 99. 39 ming. Humoyun Uz kanali uchun Samarqand mashina bozori. Xo'p, 2022. Краска si bitta mana shu крыло ning ustida bor. Ichiga o'tmagan. Ha, shunday. Xo'p, bo'ladi. Avtomobil hali benzindami? Benzinda. Mashina расход 39 ming yurgan. Va ular holati, yaqinlar, Cobalt ishqibozlari, xohlasa, чехол poli qilingan avtomat коробка, 39 ming yurgan. Salonlar holati ham. Yaxshi holat turibdi. Xudo xohlasa foydali bo'ladi degan umiddaman. Assalomu alaykum. Aka, bu yoqdan. Yo, bismillah. Запаска lar tushmagan, cho'qlarning holati. Ko'pildi chiqib bozori, Xudo xohlasa foydali bo'ladi degan umiddaman. Havo juda ham issiq, Xudo xohlasa. Aka, narxi nechi pul buni? Qayerdadir ko'rganman demadingizda. Blogermi? Siz? Shunday aka. Qanday, YouTube'ga qo'yasiz adashmasam? YouTube aka. 10,5. 10,5. Variantga ham beramizmi? Yo'q, naqdga beramiz. Naqdga. Nomeringiz? 99 99lik 735 735 11 15. 11 15. Men ham. Humoyun kanali uchun Samarqand mashina bozoridan yili 2012, bitta крыло da пятно chasi bor ekan, boshqa joyi 108. Mashina расход i yo'q aka buni, коробка ishlari yo'q. Propalar qo'yilgan ekan yaqinda. To'rtta yangi balon taqilgan avtomobilga, mejigar pult. Lasetti ishqi bozori, Samarqand mashina bozoridan. Чехол puli qilingan, mexanik коробка, audio sistema, video registrator. Mashina konditsioner yoqib qo'ygan, u issiqda juda ham odamga yoqadi. Aka, пробег qancha edi buni? 130 ming. Xavfsizlik uchun kamera. Yo, bismillah, shu yerda propan cho'qlarni holati ham tiniq holat turibdi yaqinda. Aka, narxi nechi pul? Ko'rsatsak bo'ladi? Ha, pasportlar hammasi tayyor. Bir qo'l yaqinlar akani o'zida. Narxi kelishtirib beradigan pulingiz. 7,5 deyapmiz, kelishtirib beramiz. 7,5. Bozorga nechi pulga bermadingiz? Oxirgi bermagan narxingiz? 6650. 6650. Variantga ham beraveramizmi bo'lib to'lashga? Naqd pul kerak. Naqdga. Ha, kelishtirib beraman. Kelishamiz. Nomeringiz? 90lik 90lik 606 606 46 04. 46 04. Humoyun kanali uchun Samarqand mashina bozoridan. Xo'p, Gentra ishqi bozori. 19 mi deyildi? 2019, краска lar toza ekan. Mashina расход i yo'q buni, коробка ходовой ishlari yo'q. Xo'p, yaqinda avtomobil hali benzinda, havo juda ham issiq, kapot ushlasam qo'l yondiryapti o'zi ham. To'rtta yangi balon taqilgan, mejigar pult, tepada люк lar ham bor avtomobilda. Xudo xohlasa puliga tashlangan, avtomat коробка, audio sistema, video registrator hammasi qo'yilgan ekan. Yaqinda Gentra ishqi bozori, Samarqand mashina bozoridan. Aka, yurgani qancha buni? 60 ming yurgan. 60 ming yurgan ekan. Xudo xohlasa telefon qilib tekshirtirib bemalol gaplashib olasizlar. Bismillah, bitta ko'rsatursin. Запаска lari, cho'plarni holati ham tiniq turibdi. Aka, narxi nechi pul buni? Kelishtirib beradigan pulingiz. Issiqda ko'ryapsiz. 1200. 11 200. Bozorga nechi pulga bermadingiz? 10,5. 10,5 ga. Variantga ham beraveramizmi? Avtokredit. Avtokredit bo'ladi. Nomeringiz? 97lik 97lik 476 476 77 07. 77 07. Humoyun kanali uchun Samarqand mashina bozoridan 2023, краска lar toza ekan. Avtomobil mashina расход yo'q. Bemalol telefon qilib tekshirtirib, xudo xohlasa gaplashib olsa, balonlar holati, tepada люк lari ham bor avtomobilni. Polga tashlangan, avtomat коробка, audio sistema, salonlar holati. Aka, yurgani qancha edi buni? 20 ming yurgan ekan xolos. Gentra ishqi bozor, Samarqand mashina bozorida, xudo xohlasa telefon qilib tekshirtirib bemalol gaplashib olasizlar. Havo juda ham issiq, lekin taslim bo'lish yo'q. Запаска lar tushmagan, cho'plarning holati. Qo'llab-quvvatlab, лайк, подписка bosib, xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab tursalaringiz. Aka, narxi nechi pul buni? Narxi kelishtirib beradigan pulingiz. Kelishtiriladigan puli. Issiqda ko'ryapsiz o'zi, kelishtirib ayting faqat. 14 200. 14 200. Bozorga nechi pulga bermadingiz? Bozorda 14 ga bermadik. 14 ga. Variantga ham beraveramizmi? Varianti endi ko'proq bo'lsada. Gaplashamiz bu yog'ini. Xo'p, bo'ladi. Nomeringiz? 91lik 91lik 519 519 22 22 00. 00. Samarqand mashina bozoridan Humoyun kanali uchun, xo'p. Lada Samara, yili 90. Suyagi butun ham mashinada. Расход yo'q, коробка ходовой ishi yo'q. Moy yemaydi. Yo'q, yaxshi. Xo'p, bular расход lari yo'q, gazda qo'yilgan ekan. Lada Samara, Samarqand mashina bozori, to'rtta yangi balon, sakkiz diskada. Salon bitta ko'rsatib yuboraman. Pul u yerda ishlangan. Tesla monitor hammasi tayyor. Salon holati ham. Mashina lekin ideal turibdi yaqinda. Xudo xohlasa Lada Samara Наоборот da bu. Наоборот lar qilingan. Narxi nechi pul so'rayapsiz aka buni? Kelishtirib beradigan pulingiz. 2,5 ming naqd bersa beraman. 2,5 ming. Pioner kolonkalar qo'yilgan. Bozor qancha qildi buni? Bermagan narxingiz oxiri. Короче, Savdo bo'ldimi? 3000 deyapti, выкуп bo'lyapti. Ha, 3000 выкуп ga. Yo'q, bermadim. Xo'p, bo'ladi. Nomeringiz? Mana. Telefon nomeringiz? Nomer yangimi? Ha. Ayting. Hozir bir minut. 99 347 67 77. Yaqinlar, Samarqand mashina bozoridan. Hop. Lada 2007. Краска si qanaqa, aka, buni? Пятно si bor. Mashina расход yo'q buni. Коробка ходовой ishi yo'q, ochiqmi? Ha, bo'ldi, ochiq ekan. Расход yo'q, aka, buni. Moy yemaydi. Коробка ходовой ishlari yo'q, gazda qo'yilgan avtomobilga. Yangi akkumulyator qo'yilgan. Xo'p, to'rtta yangi balon taqilgan avtomobilga. Hech qanaqa muammosi yo'q deyapti. Xudo xohlasa, Samarqand mashina bozoridan mexanik коробка. Assalomu alaykum. Audio sistema yurgani qancha, aka, buni? 117 000. 117 ming. Xo'p, bo'ladi. Xudo xohlasa, telefon qilib tekshirtirib, bemalol gaplashib olasizlar. Bitta ko'rsatsak. Xo'p, ustalik gaz balon choklarini holati. Narxi nechi pul, aka, buni? Kelishtirib beradigan pulingiz? 2000. 2000 dollar. Bozor qancha qildi bermaganingiz? Kelishamiz. Variant ham beraverasizmi? Nomeringiz? 93lik 212 80 02. 80 02. Talashganga bering. 500 000 siz qo'shingiz. Nechi pul bo'pti bu? Dangallik qilib 2 million 15 million. Endi u kishi aytgan 20 deyapti bular. 20. Qo'ying, endi uyat bo'ladi. 16 ga dedingiz, endi 17 ga dedingiz. Bir pasdan 20 ga chiqadi bu. Yo'q, to'g'ri, aka, mashina 15 millionlik ham emas, 2 millionlik ham mashina emas. Berma deb turibdi, hamma ber Bittasiga. deyapti. 50 90. Hamma ber deyapti. Motorlari bez raqam qilingan. Balonlari soqolchasi turibdi. Hay, bunga soqolchasini yo'li. Yo'li soqolchasi. Qarang, bering, bering. Yomon so'ramadi. Bor deb yomon so'ramadi. Mana shuncha odam menga qarang, 500 mingni qo'shamiz, 5 million bo'lib chiqsin. Bering. Bor deb, bunaqasini bermaydi buni borishingizni. Yaqinlar, Samarqand mashina bozoridan bozor tugadi. Xo'p, Nexia 3 Humo News kanali uchun Samarqand mashina bozori. Xo'p, yil 2018 egasini bo'yicha kapotda mana shu eshikda краска si bor, boshqa yerda yo'q deb telefon qilib tekshirtirib, xudo xohlasa, bemalol gaplashib olasizlar Samarqand mashina bozoridan. Xo'p, to'rtta yangi balon taqilgan avtomobilga, bu tomondan o'tolmayman ekan. Xo'p, чехол puli qilingan avtomat коробка, audio sistema, пробег qancha edi? 118 bu. 118 ming. Nechi pulga bermadingiz? 7100 dan qaytyapti. 7100 dan. Nechi pulga beramiz? Kelishtiramiz. O'sha narxga bo'lsa ham beramiz. Telefon qilib. Nomeringiz? 90lik 90lik 213 213 14 97. 14 97. Hamma narsasi bor. Bejigar puli, kamera, Faqat minish kerak bo'ldi. minish kerak. Bo'ldi. Charchamang, ishlarga omad. Sog' bo'ling. Humo News kanali uchun Samarqand mashina bozoridan Tracker 2 ishqibozlari 2023, краска lar toza, 9-oy chiqqan ekan, yaqinlar. Xo'p, to'rtta yangi balon, sakkiz diska, lekin Premier eng full bu, aka. Xo'p, mashina tayyor, faqat minadigan joyida. Mana 19 ming yurgan, salonlarning holati. Mana. Aka, gaz qo'ygan, benzindan? Benzinda. Mashina расход yo'q, tiniq, minish kerak bo'ldi. Faqat minasiz, aka, ustini keramika qilgan. Keramika qilingan. Yo'q, zo'r mashina. Narxi nechi pul endi, aka, buni? Kelishtirib, issiqni ko'ryapsiz o'zi. 16 400 bersa beramiz. 16 400 ga. Kanal nomisiga yana ham kelishamizmi? Kanalingizdan telefon qilsin, 100 dollarga o'taman. 100 dollar o'tib berasiz. Gap yo'q lekin. Variantga ham beramizmi, aka, buni? 2,5 bilan avtokredit bo'lyapti. 2,5 ming dollar bilan avtokredit. Oylik to'lov nechi pul bilan chiqadi o'rta 7 million. 7 million bilan chiqadi. Nomeringiz? 91lik 91lik 529 529 34 14. 34 14. Humo News kanali uchun Samarqand mashina bozorida Matiz ishqibozlari yili 2017, mayda cho'qa bitta joyda пятно chasi bor. Gaz qo'yilgan mashina, расход yo'q, aka, buni. Коробка ходовой ishlari yo'q. Moy yemaydi. To'rtta yangi taqilgan. Matiz so'raganlar uchun, xudo xohlasa, pullar tashlangan, mexanik коробка, audio sistema, 169 ming yurgan. Xohlasa, telefon qilib tekshirtirib, bemalol gaplashib olasizlar. Narxi nechi pul, aka, buni? Kelishtirib 4000 deyapman, aka. 4000. Bozor qancha qildi? Bozor 3,5 qilib bermadim. 3,5. Variantga ham beramizmi? Yo'q, faqat narxiga. Narxga. Nomeringiz? 90lik 90lik 100 100 08 08 09. 09. Humo News kanali uchun Samarqand mashina bozoridan Cobalt ishqibozlar 18 ga 19, yaqinlar. Mana shu bitta eshikning tagida ozroq joyda пятно chasi bor, boshqa yerda yo'q deyapti. Xudo xohlasa, telefon qilib tekshirtirib, bemalol gaplashib olasizlar. To'rtinchi поколение gazda qo'yilgan mashina, расход yo'q, aka, buni. Коробка ходовой ishlari yo'q. Mashina 37 ming yurgan. 37 ming, gap yo'q. To'rtta yangi balon, sakkiz diskada, yaqinlar. Cobalt ishqibozlari, Samarqand mashina bozori. Xo'p, mexanik коробка, audio sistema, 37 ming yurgan, lekin mashina tiniq turibdi yaqinda. Konditsionerlargacha zo'r ishlaydi. Konditsioner hammasi ishlaydi. Gap yo'q lekin. To'rtinchi поколение gaz qo'yilgan, запаска ular tushmagan, дамка ключи, choklarning holati. Aka, narxi nechi pul buni kelishtirib beradigan pulingiz? Issiqni ko'ryapsiz. 9200. 9200. Bozorga bermagan narxi oxiri nechi pul bo'ldi? 100 qilyapti aka, shu 100 100. ga qilishadi. Variantga ham beraveramizmi? Naqd, avtokredit. Avtokreditda. Nomeringiz? 90lik 90lik 601 601 61 66. 61 66. Humoyun kanali uchun yaqinlar Samarqand mashina bozoridan 98 свежий, top toza ekan avtomobil. Tiniq holatda turibdi, yaqinlar, ko'ringlar. Super konditsioner, gidravlika rul, mashina hech qanaqa muammosi yo'q deyapti. To'rtta yangi balon taqilgan avtomobilga. Saloniga yo'q, bitta baho beringlar. Nexia bir nima deyapti, yaqinlar. Polga tashlangan, audio sistema. 40 48 ming yurganmi? Qayerda saqlaysiz buni? Muzeydami? Eh, xudo. Hamma narsasi ishlagan, tayyor ekan, yaqinlar. Samarqand mashina bozorida свежий turgan Nexia 1. Lekin bunaqasi kamdan kam chiqadi, yaqinlar. Aka, nomer ham qoldiraman, запаска larim tushmagan, домкрат ключи. Choklarni ko'ringlar, qanaqa turibdi. Narxi nechi pul endi, aka? Buni kelishtirib beradigan pul. Issiqda ko'ryapsiz. 7000. Bozorga nechi pulga bermaysiz? 6,5 qilib bermaysiz. Variantga ham berasizmi? Kelishamiz. Qancha pul bor variantga berib? 2000 ming gaplashamiz. 1,5 ming bo'ladi. 3000. 3000 bor pul borga variantga gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 90lik 504 94 56.